PISA 2022 tadqiqotlarini tashkil etish masalalariga bag'ishlangan xalqaro vebinarda Portugaliya va Amerika Qo'shma Shtatlari davlatlari qatorida O'zbekiston tajribasiga bag'ishlangan taqdimot namoyish etildi. Ushbu konferensiyada xalqaro ekspertlar, 80 ga yaqin mamlakatlar vakillari, ta'lim inspeksiyasi huzuridagi ta'lim sifatini baholash milliy markazi xodimlari ishtirok etdi. Dunyoning ko'plab davlatlarida o'quvchilarning savodxonligini baholash bo'yicha xalqaro PISA 2022 tadqiqotining tajriba sinov jarayonlari yakunlanib, ayni paytda asosiy tadqiqot jarayonlarini o'tkazishga tayyorgarlik ko'rilmoqda. O'zbekistonda ham ta'lim sifatini baholash bo'yicha xalqaro tadqiqotlarni amalga oshirish milliy markazi tomonidan ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi va xalq ta'limi vazirligi bilan hamkorlikda 14 ta hududlardan tanlab olingan 83 ta maktablarning 15 yoshli o'quvchilari ishtirokida sinov jarayonlari tashkil etilgan edi. Tajriba sinov jarayonlarini o'tkazishdan asosiy maqsad tadqiqot uchun tayyorlangan test materiallarining sifatini ko'rib chiqish, har bir davlatning milliy qadriyatlari ta'lim tizimining o'ziga xos xususiyatlaridan kelib chiqqan holda tadqiqotlarni tashkil etishdagi imkoniyatlar ko'rib chiqiladi. Vebinarda davlatlarning ilg'or tajribalari, muammolar va ularning yechimlariga e'tibor qaratildi. O'zbekistonda tadqiqot uchun tanlangan 4803 nafar o'quvchilarning 95.3% davomat bilan test va so'rovnoma jarayonlarida qatnashishiga erishilgani alohida e'tiborga sazovor bo'ldi. Tadqiqot jarayonlarining milliy sifat nazorati dasturi doirasida xalqaro talablarga ko'ra kamida 10% maktablar kuzatuv bilan qamrab olinishi tavsiya etilgan. O'zbekistonda bu borada 52.4%lik ko'rsatkichga erishilgani o'ziga xos tajriba sifatida talqin etilib, ushbu jarayonlar PISA texnik standartlarga to'liq javob bergan holda o'tkazilganligi xalqaro ekspertlar tomonidan e'tirof etildi. Bundan tashqari 2022 yilda o'tkazilishi rejalashtirilgan asosiy tadqiqot jarayonlariga tayyorgarlik ko'rish yuzasidan fikrlar almashildi. Boshqa mamlakatlarning tajribalaridan kelib chiqqan holda taklif va tavsiyalar berib o'tildi.